Şu haftadagi yana bir muhim voqea 2024-yilgi davlat dasturi loyihasi jamoatchilik muhokamasiga qo'yildi. Soddaroq qilib aytganda, ushbu loyihada bu yil qanday havodan nafas olishimizdan tortib, qanday iqtisodiy barqarorlikka erishishimizgacha, ma'naviy ma'rifiy jabhadan xalqaro aloqalargacha aniq tiniq vazifalar ko'rsatib qo'yilgan. Aytib o'tganimizdek, Farmon loyihasida 2024-yil 1-martdan boshlab hududlarda chang bo'roni sodir bo'layotganda va havo tarkibida mayda dispers zarrachalar belgilangan normadan yuqori bo'lgani aniqlanganda aholini, ayniqsa yurak, qon tomir va nafas yo'llari kasalliklariga chalingan fuqarolarni zarur profilaktik choralar to'g'risida xabardor qilish amaliyoti yo'lga qo'yilishi ko'zda tutilgan. Yoki 2024-yil 1-sentyabrdan boshlab Qashqadaryo va Surxondaryo viloyatlarida tajriba sinov tariqasida umumiy o'rta ta'lim maktablariga olis hududlardan qatnaydigan o'quvchilar uchun outsourcing asosida bepul avtobuslar qatnovi yo'lga qo'yilishini olaylik. Tan olish kerak, shu paytgacha mamlakatimizda buni amaliyot hech qachon bo'lmagan. Loyihada bunday yurtdoshlarimizning og'irini yengil qilishga qaratilgan tashabbuslar ko'p. Eng muhimi, loyiha muhokamasida barchamiz ishtirok etib, o'z takliflarimizni bildirishimiz mumkin. Xo'sh, jarayonlar qanday kechmoqda va 2024-yilda qanday yangilik va yengilliklarning guvohi bo'lamiz? Hamkasbimiz xuddi shu savollar bilan ekspert va mas'ullarga murojaat qildi. Har yili an'analarga ko'ra yilimizga nom beriladi. Mana shu yil davomida nima ishlar qilinish kerakligi davlat dasturida belgilab beriladi, vazifa qilib qo'yiladi har birta yo'nalishga. Bu yil mana davlat dasturi qabul qilinishidan oldin uni loyihasi ijtimoiy tarmoqlarda xalqqa, aholimizga taklif berildi. Mana ko'ring, o'qing, takliflaringiz bo'lsa bering shu davlat dasturimizga deb. Bu yangicha yondashuv bo'ldi deyman. Chunki biz o'tgan yili siyosiy yilimizda konstitutsiyani, konstitutsiyaviy qonunni xalqqa muhokamasiga qo'yib, ularni fikrini olib, minglab takliflari asosida yangi konstitutsiyamizni qabul qilgan edik. Mana shunday bundan buyoniga har birta normativ hujjatlarni, davlat miqyosida chiqadigan hujjatlarni xalqni muhokamasiga qo'yib qabul qilinishi bu albatta xalqning ichidagi o'zining muammolarini ular yetkazib berdi. Ertaga mana shu muammolarning yechimini mana shu davlat dasturidan topadi degan ijobiy o'zini natijasini beradi deymiz. Xalqimiz ertaga qo'yilayotgan vazifadan boxabar bo'lyapti. Mobil telefonlarga kelyapti, siz taklifingizni bering deb. Fuqarolarimiz o'z takliflarini beryapti. Ertaga bu davlat dasturi loyihasi takliflardan kelib chiqib takomillashtirilgan holda imzolansa, bu albatta bu faqat xalqimizni, insonlarning maqsadi ularning yaxshi tomonlarigagina xizmat qiladi deb o'ylayman.